Jahon chempionati U17 O'zbekiston Ispaniyaga qarshi uchrashuvda kiritilgan gollar va xavfli vaziyatlar. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi, kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promo kod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda, omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. O'yin kutilganidek ispaniyaliklar ustunligida boshlandi. O'yinning 10-chi daqiqasida Ispaniya futbolchilari qanotdan ajoyib tarzda kirib bordi va zarba berdi. Darvozabonimiz qaytardi. Qaytgan topni Ispaniya futbolchisi Igor Ayona darvozamizga joylab qo'ydi. Hisob 0-1 Ispaniya foydasiga. Gol urib olishgan Ispaniya futbolchilari yana hujumlar qilishda davom etdi. O'yinning 19-chi daqiqasida ispan futbolchisi uzoq masofadan zarba berdi. Darvozabonimiz qiyinchilik bilan qaytardi. Qaytgan topni bu safar Ispaniya futbolchisi Roberto Martin darvozamizga gol urdi. Hisob 0-2 Ispaniya foydasiga. 2-0 dan keyin vakillarimiz ko'plab hujumlar qildi va bu o'z samarasini berdi. Birinchi bo'limga hakam 5 daqiqa qo'shib berdi. Qo'shib berilgan 4-chi daqiqada vakillarimiz Behrusbek Ispaniya darvozaboni xatosidan foydalanib hisobni qisqartirdi. Hisob 1-2. Shu tariqa birinchi bo'lim 1-2 hisobda Ispaniya foydasiga yakunlandi. 2-chi bo'lim vakillarimiz hujumlari bilan boshlandi. Ajoyib comeback. O'yinning 53-chi daqiqasida Amirbek Saidov yakka-yakka holatga chiqib hisobni tenglashtirdi. Hisob 2-2. Shu tariqa vakillarimiz comeback qilib nimchorak finalga yo'l oldi. Ushbu natija bilan barcha o'zbek muxlislarini tabriklab qolamiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Mehnatimiz uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.